Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, akalar. Mashinalarga mana shunaqa насадка larni, дода larni qo'yib, спортивный звук larni, itlarni qilib, прямоток, trassa, паук yoki bo'lmasa pult orqali boshqariladigan Magnaflow Stage 1, 2, 3, Popcorn programmalari kerak bo'ladigan bo'lsa, olinmasligi aloqaga chiqinglar. Pult orqali to'rt xil, besh xil ovozli qilib, заслонка larni ham qo'yib beramiz. Заслонка larni har xili bor, 650 000 so'mdan 3 milliongacha заслонка li спортивный глушитель larimiz bor. Xohlaganlaringiz ovozlarni eshittirib ko'rsatamiz, yoqadigan bo'lsa, qo'yib beramiz, yoqmaydigan bo'lsa, boshqasini tanlab, eshittirib ko'rsatib, o'zlaringizga выбор qilib beramiz. Qiziquvchilar bo'lsa, telefon raqamlari ekranlarda turibdi. Manzilimiz Chilonzor, 10-kvartal. Olim Masterga aloqaga chiqaverasizlar. Instagram orqali Olim Master deb qidirsalaringiz, спортивный глушитель ushlagan holda qizil rasm chiqadi, подписка qilinglar.